2025-yilda shaxsiy hayotda va ijodda eng sizga quvonarli bo'lgan voqea? Shaxsiy hayotda hali jimjitlik, lekin mana Nilufar, voy voy, qilibsizmi? Shaxsiy hayotda jimjit, lekin Judayam menga yoqadi. Biza yaxshimiz, judayam yaxshimiz. Yoningda qolgani keldim, dardingni olgani keldim. O'zim uchun men shuni bildim, bildim sen men uchun yaralgansan. Qaniydi vaqt.